Valla hürmetli abunatçılar, işte baka yaptırgan kişiyi çarptımız. Vasa odam kısa odamda talpınıp abi uçuşları çek. Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va ushbu videoni ko'rib turganlar. Siz YouTube'dagi Diyor tilini tomosha qilmoqchisiz. Sizlar bilan men Zafarjon. Bugun videoyimiz qushlarimiz, o'zimizning qushlarimiz va sizlar bilan birga katta qilgan go'sha qushimiz haqida, ham katta bo'lib qoldi mana. Bemalol uchib yuribdi. Ota-onasi ham qumlarni katta-katta mana qarangizni qumi bor. Shular haqida batafsil mana shu videoda ko'rishingiz mumkin. Qushlarimizni ham qishga tayyorlab qo'ydik. Salafanlar bilan tutib, hozir qushlarni ob-havo yaxshi. Donga tushgan, don yeyishni boshladi, xudo xolasa. Maska qushlarimiz ham xudo xolasa tuxum qo'yib, ikki parasi bola ochishni boshladi. Qolganlarida ham tuxumi bor. Bu yoqlar hali yoshroqlari turibdi. Neraska qushlarimiz ham tayyor bo'lib qoldi. Video davomida batafsil ko'rishingiz mumkin. YouTube'dagi narigi kanalimizga ham o'tib obuna bo'lishni unutmang. Xudo xolasa bu yerga ham video roliklarni qo'yishni boshladik. Sizlarga yaxshi kayfiyat tilagan holda videolarimizni boshladik. Like bosib qo'llab-quvvatlashlar degan umiddaman. Hurmatli do'stlar, salafan tutganimizga xonani ichi isib, hozir qushlarimiz hammasi harakatga tushib yuborgan. Mayda rubi paramiz bor edi. Ular ham hozir uyga kirib chiqib yuribdi. Oyun qilib uyga boshlayapti. Bu yerda karillalar. Albinoslarimizni uyalarini olib tashlaganmiz. Bololatmayapmiz. Endi bahorda bololatamiz, dam berganmiz. Karillamiz mana parani bir dona bolasi bor. Dubayski karillamizni ham uyalarini olib tashladik. O yerlarga tuxum qo'yibdi mana. Tuzatmaymiz. Dam beramiz. Yerda ajralib o'zingizlar ko'rgansizlar oldingi videolarimni ham ko'rsatganman. Bu yerda o'sha solnechniy aratinkamiz, bola bergan para. Bular ham hozir rosa harakat qilib qoldi. O'yin qilib uyga kirib chiqib yuribdi. Xudo xolasa bular ham ishlaydi. Mazkur papugalarimizni katta paralarni bu yerga tashlaganman. 10 para bor. Bu yerda hozir uyalarini, gnezdolarini ilib tashladim. Mana hozir ko'rsataman. O'zi paralar tuxum qo'yishni boshladi. Hozir parasini olib ko'rsataman, tuxumiga. Hurmatli obunachilar, shu oldin ham aytib o'tganimdek, maska qushlarimiz polni uyani to'ldirib, hashak bilan va solni shoxlari bilan to'ldirib, ichiga tuxum qo'yadi. Mana ko'rdilar. Qushni o'zi sig'ib sig'maydi. Alava tuxumi bor. Hozir bilmayman, nechta tuxum qo'ygan. 3ta tuxum qo'yibdi. Endi qo'yyapti ekan. 3tadan 6tagacha tuxum qo'yyapti maskalar o'rtacha. 4ta qo'yadi yoki 3ta bilan qoladi shunday.
Bu yangi tuxum qo'yib shekil bilmadim, anchadan qaragan yo'q edim. Hozir shu yerda 10 para maskani bolaga tashlaganmiz. Bulardan 4 ta yerda hozircha tuxum bor. Pastda ham 3 para maskamiz bor, hozir uni ham ko'rsataman. Bu yerda 3 para maskamiz bor. 3 para maskani bolaga tashaganmiz. Hozir mana shu uyda jo'jalar chiqishni boshladi. Palapon ochibdi. Hozir bu yerda shu mana shu zangori bilan ona kuk maska parlangan. Bolani endi bolalar katta bo'lsa bilamiz, hozircha uyani mana ochib ko'rsataman. Mana to'rtta tuxumi bor edi, uchtasini ochdi. Kecha ochdi bittasini, bittasini avval kuni ochgan. Shu 2 kun ichida ochib chiqqan videolar. Ochmaydi. Oshqozonda ovqati bor, boqyapti, xudo xolasa. Yaxshi, eson-omon tez katta qo'yasin, duo qilib turinglar. U tomonda maskalarni ko'rsatdim, bu yerda o'sha o'zimda eski paralarim, merazlikliklar. Bu yerda hozir sizlarga mana uyani ko'rsatsam, sababi bu yerda merazlikli qushlarimiz bola ochgan. Bolasini qarang. Bolasini men bularga tuxum surgandim. Merazlikli qushlarimiz 3 ta tuxum qo'yganda men bunga maskani bolalarini tuxumlarini bunga solib qo'ygandim. Hozir o'sha maskani bolalari mana bu. Mana bu maskani bolasi. Sabab tumshug'i qizil. Taran nerochkalari tumshug'i qora bo'ladi bolasini. Buniki ham qizil mana. Demak, bu o'sha surgan tuxumimizda maskani olib chiqqan. Mana bu o'zini bolasi bu. Hozir tumshug'ini ko'ramiz. Bu nerochkaning o'zini bolasi. Narigilar xudo xolosa maska chiqadi mana ikkalasi. Bitta nerochkani bolasi. Yaxshi katta qilyapti, ko'rsatmasin. Qayda bo'lsa men bilan yuraveradi bu. Go'sha. Bahorda olib yig'ib qo'ygan qushlarimiz o'zi yetildi. Tumshuqlari qizarib, yaroqlari qizarib, dastlab voyaga yetdi. Lekin bularni bahorda ishlatamiz. Hozir ishlatmaymiz. 20 para bor bunda. 10 para, 12 parasi sariq qolganlari yashil paralar. Aratinkamizni aytib o'tdim. Hozir nariga para aratinkamni ko'rsataman. Xudo xolasa ham 10 kun bo'ldi tuxum qo'yganiga. Mana bir 10 kunda ochib chiqadi xudo xolasa. Mana maskalar haqida juda ko'pchilik so'rashyapti. Buni boqish, ko'paytirish haqida ozgina ashayda sizlarga gapirib o'tmoqchiman. Maska, nerazushka qushlarimizga semizka berish kerak. Sababi bu yog'liroq, bola boqayotganda yoki qishda sovuqda yaxshi bo'ladi. Keyin makkani qaynatib beryapti. Undan tashqari o'sha tarixiy uzum donidan bola ochayotganda bularga qaynatilgan tuxum beryapti.
Bu yerde ise sonuç naratin kemiz keyingi parası bu. İki metre tuxum koydu, balları rivojlandı, tuxumdakiler leki yorup çıkmadı. Sababı bu başka yerde bakıl etkendi. Hazır yine kuşhanamızı yapıp gibi koyduk. Tuxumda açıp çıkma geldi, sababı bu yerde vlajnisti yani. Şu hava ayda kuruk bu, nem gerçeği yetişmeyen. Şunun için tuxumda yorup çıkılmayan balaları. Hazır bu yerde tütte tuxum koygen, hazır kursatamın. Tuxumlarını alıp pişirip kurduk. Xudo xolasa plot bor. Yani tuxumlar rivojlanyapti. Tuxumlar rivojlanyapti. Xudo xolasa bu 10 kunda ochib chiqadi. Mana 4 ta tuxum qo'yishgan. 10 kun bo'ldi tuxum qo'yganiga. Xudo xolasa qolganini ham ochib chiqadi.